Yok. Pena blokta ake. Pena blok bas. No, ne to что pena blok, даже гышты ака. Хол ахвалда урып болмайды. Asla hol ahvalda bu bana kafalangan mana. Nimaga urgansiz bo'lmasa aka, bu holatda bo'lsa, mana siz qarab esingizda bo'lgan aka, nima gapirishni? Asos turib kelgan. Aka, siz turingizda bo'lgan yo'qish 10 tanlib ketdimmi? Ish turib turadi, to'xtadi, to'xtadi. Siz baqirasiz, to'g'ri gapiring. Rostda mana 5 kun turib aka, o'z shug'ullar bo'ladi. O'ylanib gapiring, gapni ijtimoiy tarmoqqa joylanadi. Agar nech kunlik qolgan? 18 bo'lishi mumkin. Fayda. Kene, siz. Biladlar. Yo, pasni yapyodamiz. Pena blok, mana turibman, deymi? Turibman. Ko'rinib asosiz. Busib turib, endi busib turib, gazasiga urar ekan. Nima gap? O'shvelar aka, uyg'oq qilib olib uraman deyapti. Nada, firmalarning oti nima? Midix qurmoshi.50 gradus ısık olsun. Yok, 50 gradus ısık olsun. Eşip durun. Yazı saratona da 20 gradus, 30 gradus da kuruş gireyim bir günde. Yok, hakikaten bir tane arsanı ben düşünme yapmadım. Bu sizler... kitabı da 29 günde kuruyordu. Yo, neç gün bol, neç ay bol? Hazır şu. Yo, bu yerdan agent şirketler şu mu? Bu yerdan agent şirketler şu. Pena blok. Pena blokler şu. Bu işletti bo'ling gereken. Yo, toxtab turing. Neçte ay olingan hatta? Soni bor kompyuterda. Yo, ko'p. 5 mingtami? Hozir bitta nechta bor misol uchun hozir? Oo, naryadi. Naryadi. Hozir o'sha 5 mingtani hammasini olib chiqib tashlaganmisizlar shatda? Oxirgi etajlar o'ta ho'l kelgan. Qurusin deb turganmiz. 30 kunchi turgan. Keyin mana qurimadi, yana tushirdik. Yo, o'sha ho'llari nechta o'zi aniqlangan soni bormi? Ya, biladi tadbirkor o'zi biladi. O'zi olib kelmaga tayyor qilib, biz ham hali har bittasini ko'rmaymiz. Siz keling, siz ham gapiring. Har bittasini kelib, nima degandingiz aslında? Aslında siz nechtasini qo'licha bergansiz? Birinchi berganimda 300 ta quruq berilgan. Qolganini quyilgan, quyilgan, jo'nat, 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 audio yozuvlari ham bor. Uni ham sizga taqdim qilinadi. Alo, assalomu alaykum, Zartog'a tushunmaysiz? Bu 500 ta quruq edim shekillida. Yo'q, yo'q, Toshkentda Gayede de o moşnanı gebe bastırıp olaya deyip giyen cahimi idi. Arız yazdırıyordur onu. Zart ola. Ne sürüstahın özünüz? Dümeni? Gene bunu da kurgudan bağımendi. Yo yo kuyu bülgüme yapıyoruz Zart ola. Bir gün Taşken'e çıkarırsam ki yine kuyulatta ittala. İyi. Biz ne kılamız? Otota tıkıralım ya bastırıcıya da oturalım. Ette çıkarsa ettadan cüretişti başlayayım ben de Zart ola. Bugün kuyularda bitten ki... Dumanı? Bugünge birer res verin ya, kotarı kotarı duruyor yapmanın hırlı gücü. Neşte kul cönetkensiz konkret? 6330 tası şehir geldi. 6330 tası, 6300 tası... 300 tası kuru verilgen, 6330 tası hırlı verilgen. 6000 tası demek kuluşu bir hırlı verilgen. O kötü soru organ mı? Soru organ. Jo'nat, jo'nat. Olmayam. Qurigan tayyarini jo'nat degan. Nechta resta kelgan u 6330 tasi? Har birida esa 200 tadan kelgan. A, значит, 6000 tasi. 3 oy tashigan. Bu navbat bilan kelgan. Birdan kelmagan. Birdan kelmagan ekan. Biz mana bu yer mingta tayyor desa, qurug'ini jo'nating deb, mana shu eski prorab chaqirgan. Endi aka baribir ham 3 oy podrad kelibdi-da aka. Nimaga birinchi resada sразу bilib turib, sразу jo'natib yormagan. Ko'rishgan, bilishgan buni. Mahsulotdi. Alo. 10 kunda quriydi degan bizni. 3 oy davomida. 3 oy. 3 oy. Siz kimsiz? Yo, 1 oyda ushbu aniq bo'ladi, masalan. Borib yana rosa uzoqidan 1 oyda aniq bo'ladi, to'g'rimi? 3 oy davomida jo'natganmiz. 3 oy davomida. Men qo'shilyapman. 3 oy davomida jo'natdim. 3 oy davomida kelyapti. Bu qishki kelib qoladi sizlarga. İşte 20-chi adashmayapsam dekabrda 20-chilarda ham berganman işte. Muzlamada. Daftaringiz bor-a? Ha. Men tepaga chiqib ko'rsataylik. Ya, aytyapti. Qancha bo'ladi o'zi?
kunchasi aka, 30 tasi qancha bo'ladi o'zi? Biz pereslini bilamiz, shartnoma qilib olganmiz. Pereslini deganingiz uchun quruq yetkiz beramiz degan, quruq holatda. Mana biz sizlarga mana audiolaring turibdi-da jon aka, kimnidir audiosi turibdi, men bilmayman kimligini. Qo'l aka hali ulgurmayapqansa nima bo'lsa ham chiqar deyapti aka. Nima bo'lsa ham emas, mana shu aka to'xtang, yo'q yo'q, qo'y bermayman, ishni tarmoqqa beraman. Es qirarapti, ko'rib mana shu. Shuning uchun ketdi u nam bo'yicha bo'lgani uchun. Shuni laboratoriyadan o'tkazdi endi. Umuman layoqat. Kimning bo'ynida u narsa aka? Laboratoriya biya javob beradi-da. Qaysi? Biya javob beradi laboratoriya. Sizlar nima 3 oy davomida qabul qilavergansizlar uni aka? Ayting, ko'ring, ko'ramiz. Joy. Mana. Tanib nimasi? Ochig'i bormi, so'lmagan? Devor tashlagan joyi yo'q. Shu voqe yo'lmayapti mana. Aka. Devor tashadimmi yo'q, ish o'ntalib ketdimmi? Ish turibdi, to'xtadi, to'xtadi, to'xtadi. Ya'ni baqmasa to'g'ri gapiraydi. Rostdan mana ish turibdi, joyi edi. Aka. Bunisiga ne? Arvatora oplisim bor, bilasizmi? Azar tashlatgan bo'ldi o'g'lim. Hop, ish tashlagan joyi yo'q, qarayapsiz joyi. Mana mash holatda siz qabul qilasizmi buni? Men qabul qilmayman, o'tib turish kerak edi. Qurigandan yesh boshqa. Hozir mana qarang, boshqa joylarni ham ko'ray. Faqat shu joy emas, yo'q, boshqa joylar ham shunaqa. Uchinchi, ikkinchi etaj ko'ramiz. Uchinchi etaj, uchinchi etaj turganmiz ko'ramiz. Ikkinchi etaj. Nima bo'lyapti? Nima bo'lgan bu? Pena bo'ldi, mana qurimayapti-da mana. Qurimayapti. Qo'l narsam ustiga buzib turib, endi buzib turib, gazasini urar ekansizlar. Qo'l narsam ustiga urib. Bu mana agar biologik jihatdan hali hamma pigmentlarni qo'shib qilsa bu yer asi 22 30 kunda quriydi. Xohlagan shabatada ham quriydi. Shu opa yozagan ichida bo'lmaydi. Yo'q, bu shu ichida yaqinda bo'ldi. Qaranglar aka, mana qabul qilish jarayonlaringni prosta so'ramoqdaman. Qabul qilish jarayonlaring qanaqa bo'ladi aka? Mana hozir nima bilan shartnoma tuzasizlar, nimalar bilan? Yetkazib beruvchilar bilan. Madratchik deydimi, nima deydi? Yetkazib beruvchi. Ha, yetkazib beruvchi. Ha, shartnoma qilasizlar. Mana misol birinchi partiyani olasizlar, tekshirasizlar, sizlarga ma'qul bo'lsa, keyin ikkinchi partiyani olasizlar, to'g'rimi? Ya, mana shartnoma qilganmiz. Aga nechta pul ishlagan? Boshda 10 million so'm bo'lishi mumkin. Keling, siz bilatlamasiz. Bilatlar. Yo'q, pastni ko'ramiz. Hozir siz uchun mayda masalami shu 10 million 800 000 mayda masala, voy bilar deyapsiz. Siz bizdagi ziyonni eshitsiz, ziyonni. Yo'q, buni asoslanmaysiz. Ziyonni ko'rsataman. Yo'q, bunga nimaga asoslanmayman deyapsiz hozir. Ziyonni ko'rsataman. Asos ziyon meni bo'limim emas. Qabul qilgan ishingizni o'zingiz to'g'riyapsiz. Qabul qilmasdan bo'lagan aytganingizda. Meni bo'lim yo'q. Tushunmay turing. Bu odam olib kelib, xo'lg'ishini sizlarga majburlab olib kelib urdirgan yo'q-ku, to'g'rimi? Majburlab qo'yganimiz yo'q uni. Olib kelib, kelishib, shartnomaga asosan olib kelingan. Quriydi, quriydi degan, qurimapti mana. Qurimagan. Do'stlarni aka, qabul qilishdan o'lucha, o'lucha olib kelavergan deyapti-ku mana. O'lucha olib kelavergan. Qabul qilishlardan. O'lda kim aytadi? Nimalar? Aka, qarang. Aka, nimaga? O'shvellar aka, uyga olib kirib olingni uraman deyapti. Aka yorilgan ishib ketganida, ishib ketganida, mana bu yorilib ketganida o'yib chiqdi. Biz ham ahmoqmas durmizu, aka mana tozalab jinnimasmizmi, boshqa perra shopga keldi. Hop, jinni siz demayapsiz. Savol beryapsiz. Savol nima uchun yorilib ketgan? Ishib. Nima uchun mana tizi o'rnilari o'yib chiqildi suvod ustidan deb. Ishib ketgan. Mana bo'lib bunda ishgan, tena bo'lib. Ishib ketgan. Qani shunaqa ishgan joyi bormi hozir biror joyda? Tena bo'lib ishmagan, shu voqe ishgan. Qo'yan shu, shu voqe. Voqe. Mana mana. Yo'q, mana qarang. Hozir sarat bo'lishi hammasi qurimagan ekan. Qurimaganligi mana ko'rinib turibdi aka. Lekin hozir bu yana ikkita narsada qabul qilishdan oldin nimaga shuni tekshirib olmadilar aka? Aka qarang. 3 oy davomida qabul qilavergansizlar-da sizlar aka. Nasiya deb eshitib turing. Yo'q, nasiya deb oxirgisi nasiya bo'lgan xolos. Mana shu 5-chi etajda. Boshqa 200 donasi. Boshqa nasiya yo'q. Ikkita qancha bo'ladi o'zi? Nimasini shu 1 million bo'ladi.
Ha? 2-3 tane. Hozir 10 million 850 ming bu. Oktyabrdan beri bergan. Dekabrdan beri tumon bo'lmaganmiz. Sababi aytganida qurigan ular, to'g'rimi? Siz olib keldingiz, 10 kunda turtib, quriyapti. Urib ketyapsiz, gijja tajribasi past quridi. Shpakletka qildiz, tortildi, bo'lyapti. Siz ishonasizmi 10 kunga, to'g'rimi? Oxirgi tajriba qurmadi. U shunda 3 oy davomida berilyapti. Siz 3 oyni gapirmang, mana qarang. Biz oktyabrda olyapmiz, ha? Quriyapmiz, quriyapmiz. Birinchi tajriba. Dekabrda 15-dan keyin qurilmaydi. 2 3 4 quriyapmiz. Bu narsaga biz to'g'risi o'zi aralashishimiz ham o'zi noto'g'ri narsa. Chunki oldi berdilar. Chunki bu aka qon qovordi-da telefon qilib, har kuni telefon qilib biz iloji yo'q. Toshkentga kelib turgan joyimizga qaytib kelyapmiz aka. Kelaylik-chi, ko'raylik-chi masalasini deb turib, o'zi sizlarga aloqaga chiqmoqchi edik, lekin bugun emas. Erta pertaga u Toshkentga borib kelib kirmoqchi edik. Hozir qarang, buni narsa bu narsa, men ko'rib turibman. Buni narsa talabga javob bermaydi aka. Talabga javob bermaydi 100%. Talabga javob bermaydi. Sababi qurmagan bu narsa. Bu o'zi bizga aybini aytib o'tdi. Men haqiqatan qurmagan deb turib aytganman ularga, lekin olib kelaver. Yo'q, bular emas. Biz xonada yonimda o'tirib, mana eshitdiring. Olib kelyapti, quriyapti. Quriydi, quriydi deyildi. Esprarabimiz quriydi deyildi. Ha, bo'ldi deb biz ham endi alin har kuni ko'ramiz, esprarab o'zi biladi. Bu qaysi domoz, qaysi rayonda? Izboskan. Keyin mana 10 kun 15 kun endi ancha muncha narsa bo'ladi. Olinayotgan narsa peresina suriladi. Firmalarning otilimi? Midix qurilishi ham. Olinadi, suriladi. Olinadi, suriladi. Mana shu 4-chi, 5-chi etajda mana 5-chi etajga ham endi prorapan eski qurib ketadi deb o'ylagan. Keyin u prorapan aytgan. Bu qanaqadir nimasidir kam qo'shilgan shekilli bu qurmayapti. Bu qurishi bu menimcha noaniqda aka. Yo'q, mana umuman hol narsani urish. Yo'q, mana bo'pti, mana nima bo'pti? Hozir mana pechni yoqib, ha? Xonani 40 gradusga olib kelsin. Yo'q, olib kelsin, ha? Bu qurish kerakmi? Haqiqiy. Yo'q, nimasi bo'ldi? Yo'q. Pena blokda aka. Pena blok emas, no, не то, что pena blok, даже g'ishda aka. Xol ahvolda urib bo'lmaydi. Yo'q, bo'ldi, bo'lmaydi. Hazlar xol ahvolda urib bo'lmaydi. Bu mana qilingan mana. Nimaga urgansiz bo'lmasa, aka buni. Bu holatda bo'lsa, mana siz quriydi deb o'ylagan ekansiz. Hamas qurib kelgan. Aka, quriydi deb o'ylagan. Mana olib kelgansiz bunday. Sal o'zingiz ham vijdonan. Mana olib kelyapsiz, har kun o'zingiz olib kelyapsiz. Men olib kelganim yo'q. Zarif tog'a shopir gaplashgan, shopir orqali olib kelyapsiz. Siz chiqarayotgan mahsulotingizni bilishingiz kerakmi? Bilaman. Hol Zarif tog'a quyib ulgurmayapman desam men zarf akaman o'zim shaxsan gaplashganman. Zarf aka gaplashgan degan qurganini olib keling desam qurgan bo'lganini bir hafta qurib jo'natadi dedi. Kelishdi istamasalaring. Kelish bo'lmaydi bular bilan. Ha, bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqqa biz masalani baram yoritamiz. Sizlar o'zlaring sud orqali baram undirish agar sud hal qiladi bu narsani bevosita aka. Qarang aka, bu qarang aka. Biz topshira olmayapmiz. Kechki farqat oddiy taraqqa. Bu topshiramizmi? Bu safar turish kerak. Bu topshiramiz taraqqa. Yo'q, aslida topshira olmayapmiz. Yo'q, men qaytaraman o'zi aytishimizga, men promisga kelib turib, boshqatdan qilib berishdi. Biz olmaymiz bunaqa qilish deb turibmiz aka. Aytmadilar aka, shu oldinroq aytmadilar aka. Urib turib kelib aytyapsizlar aka. Mana prorab bilan keyin mana bo'lmaydi, mana 10 kunda qurursan. Prorabni chiqib ketdim ishdan shu kuni. Ishdan haydab yubordi. Asha buni qabul qilib olgan. Asha, ha. Hozir bu holat bo'yicha uni ham aybdor deb topyapsizlarmi? Qancha aybi bor? Hammasi aybi bor. Mana rahbarlar meni har kuni rahbarning aybi o'shanaqa prorabni olgani. Ya'ni prorabni bo'yniga ilyapti-da hozir. Bu odamlarning hayoti-da, onasi nemsin aka. Odamlarning hayoti bu dom sal o'ynab qolsa, ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi aka. Mana hozir qarang. 5 mingdan olingan, ha, qarang. 5 mingdan urilgan. Ziyon bo'ldi, qarang-da bu. Hammasini yana 4-5-chi etaj o'zi buzilyapti. Mana o'zi mana urmayapti-yu. 5-chi etaj yana necha mingta ketdi? Qilish kerak boshqa. Yo'q, ana buzilyapti. Boshqatdan qilsa bu qurimaydi aka, 100% qurimaydi bu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, qalaysiz? Sizlar chiqmaysizmi? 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 Sizlar
shorlangan, shorincha ranglanmagan, shunday turib shorini chiqarib olsa, bu boshqatdan qilinadi. Boshqatdan qilinadi, shuncha ko'rsin, pastda ranglangan, tepa ranglanmagan. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Men Hayatullayev Shohru, rahmatulloh o'g'liman. Meni murojaat qilishimdan maqsad penoblok g'isht ishlab chiqarish ishxonam, tadbirkorman. Bu yerda qurilgan Inoyat Dilmurod degan quruvchi odamlari borib g'isht so'rashgan. G'isht so'raganda g'ishtni narxini og'zaki kelishilgan. Kelishilgandan keyin borib 3 oy davomida g'ishtni tashishgan. G'isht qurug'mi, ho'lmi, menga quyib bersang, ulgut bersang bo'ldi deb olib kelib urgan. Endi bo'lsa pulimni vaqtida bermay qochib yuribdi. Ma'lum bir miqdorini berdi. Shuni murojaatimga prokurorga murojaatim, iltimos shu pulimni undirib berishingizga yordam so'rayman. Keyin buni qurilgan domlari mana yollib yotibdi. Chizilib, buni ahvol mana. Buni ahvol. Aholi yashayotgan joylar, mana mashu to'g'rida uylar aholi yashayapti. Suv bo'lib, loy bo'lib yotibdi. Mana yollib yotgan domlari. Men bu yuzasidan ichki ishlarga murojaat qilganman. Ichki ishlar o'rganib, arizamni yopib qo'yishgan. Pul tushganda beraman deb. Shu yuzasidan endi hozirga bo'lsa puli tushgan, pulini bermay qiynab yuribdi. Men unga aytganman, g'ish hul desam o'zim yani to'lab olaman degan. Men o'ylabmanki, uni quritib oladi deb o'ylabman. Men pulimni so'rasam bermayapti. Abrotim kichkina, shu abrotga qiylanyapman. Bola chaqa baqish kerak, pullarim bermayapti. Mana mana shunday qurayotgan domlarni egalari meni pulimni bermayapti. Buni qaysi tashkilotga topshirgan, qanaqa qurgan bu uylarni? Yollib yotibdi mana. Aholi yashayapti bu yer, musurxona bo'lib yotibdi mana yollagan joylari. Domlar. Yollib yotibdi domlar. Hozir bu holatda turib, ertaga zilzila bo'lsa bu domlar qanaqa turadi? Yog'i ham bor, bir prokuratura bir shug'ullan bersa shuni. Shu pullarim bermayapti. Nima qilishim kerak? Qayerga murojaat qilishim kerak? Mana buxgalteri ham keldi. Siz sotib olganmisizlarmi? Sotib olganmiz, firma sotib olgan. Yo'q, xo'p, siz shunda so'ray, ashi olib turgan jarayonda bormidingiz? Mana, ya quriydi, gaplashgan degan, 10 kunda quriydi degan, eshitib turasan. Bina blok to'g'ri namroq kelgan. Endi bu ham 10 kunda quriydi desa, hamma quriydi deb o'ylaydimi? Urilgan. Rasa pech bilan isitsagan. Haligi yozda bo'lsa ham bu qanaqadir biologik holat turish kerak-ku, qurigan narsani o'chlarim kerak-ku, aka. Qurigan, mana salpal qurigan, nech foiz o'zi. Yo'q, u salpal qurmas, u shu talabga javob beradigan penoblok bilan. Bu ham qanaqadir haligi bakteriyali nimasini qo'shmagan, nimaga? Yo'q, aka, qara. Sizlar quruq narsa olib turib, tayyor mahsulotni boshlashlaring kerak, to'g'rimi? Nimaga tayyor mahsulotni qurmagan narsani boshlash? Tayyor mahsulot deb bergan bu yer 80% qurmagan. Yo'q, siz yuring. Hozir aka aytadilar, qo'l to'xtab turing aka. Bizga audio taqdim qildi. Osha sizlarga gapirganmi? Qurmagan hali, ulgimayapman. Nima qilgani? Kimga gapirgan shu gap? Zartdog'i. Ulgimayapman. Ulgimayapman, qur nima qilishga, uni ishlab chiqarishga? Desa o'zimiz nima qilaveraymiz, siz jo'natishga nima qilaveraymiz? Haligi kim nima tekshiruvchi bir bola. Ular aniq esimda yo'q, lekin men eshitgan narsani nima qilyapti? Baholangizlar olyapsizlar, uni quritmasdan bosib olyapsizlar. Keyin mana buni qaranglar aka. Mana yorilib ketgan domlaring, turgan domlaring ko'rdingizmi aka? Nima qilganmisizlar shuni? Buni nimaga yorilaydimiz sababi? Nimaga yorilish kerak emas? Turgandim, hali topshirib chiqmagan. Nimaga yorilaydi bu joy?
Yo, ne demek istiyorsun? Yo, bir de çok var. Mutaxassis sifatida. İkkita dom bitta ulangan, ya'ni bittadan podyes juplashgan, to'g'rimi? Aniq, ha? Aniq. Durdona. Mana maysha o'rtasi seysim chok bo'ladi. Ha, chok. Chok bo'ladi. Chok, ha? Doktorga o'tirib ham yaplashadi.